Салом хамага. Сизлар билан Target xalqaro maktabi o'qituvchisi Mr. John. Xo'p, bizda bir oy oldin Target brendi asoschisi Begzideka Jalilov tomonidan Target International School'ga asos solindi va hozirda bizda 20 dan ortiq professional kadrlar va 12 dan ziyod butun O'zbekistondan yig'ilgan o'quvchilar guruhi tashkil qilindi va bu protsess hozirda davom etmoqda. Va hozirda bizning xalqaro maktabda bizning o'quvchilarimiz ingliz tili, matematika, mnemonika, tanqidiy fikrlash, arab tili, IT sohasi va biznes treninglarni chuqurlashtirib o'rganishyapti va bu fanlarni chuqur o'rganish orqali bizning o'quvchilarimiz o'z fokuslarini aniqlashtirib, kelajakdagi targetlarini qo'yishiga yordam beradi. Abiturient House tashkil qilganmiz va bu house-larda o'quvchilarimiz uchun turar joy va co-working zonalar tashkil qilingan. Va men hozirda Target xalqaro maktab bilan birgalikda o'quvchilarimizni hayotda o'z yo'lini topishiga o'z hissamni qo'shayotganimdan juda ham xursandman, faxrlanaman. Siz ham dunyoning qaysi yerida bo'lishingizdan qat'iy nazar o'z qadringizni oshiring. Salom qadrli o'quvchilar, sizlar bilan Target xalqaro maktab o'quvchisi. O'quvchi davrimman, voy. Voy, boshidan. Aha, xo'p, qarab ketdi.